Assalomu alaykum, Yevropa gaz obunachilari, kuningiz fayzli, barakali bo'lsin. Ertalabdan ishni boshlab olganmiz. Ko'rib turganingizdek, ishimiz avjida. Hammasi Toshkentdan, Toshkent viloyati, Bo'kadan kelyapti. Ikkita Cobalt, noto'g'ri Toshkent shahridan, yana to'g'ri Gentra esa Jizzaxdan, yana to'g'ri Toshkent, Buxoro, Toshkentdan Qashqadaryo, Lada, Labo, yana bu tarafda esa Cobalt, bu yoqda Onix Nissan. Hozir ham, xudo xohlasa, ishni boshlaymiz. Mana hozir yangi salafan pachka. Bu taraf hammasi ish avjida bo'lyapti. Bu tarafda esa Lada mashinamiz esa 95 talik chanoqlarga qo'yib beryapmiz. Hammasi original запчасть lardan установка qilinyapti. Ko'rib turganingizdek, hammasi original запчасть lar bilan. Real farsunka, ikkalasi original xomutlar bilan va ustimizdan fikrimiz original bo'lyapti. Reduktorimiz Nordic reduktorlari bilan, hammasi original MCM sifatli установка lar bilan. Klapan ham unga ham original запчасть lar klapan установка qilinyapti. MCMga klapan full запчасть lar bilan установка qilyapti. Ishimiz avjida, Yevropa gazda bugun yonyapti. Ko'rib turganingizdek, yana bitta Cobalt mashinamiz. Bu ham original запчасть lar, итальянца lar farsunka, bachka 24 ga 4, X original reduktorlarimiz va заправка yo'llarimiz. Bu tarafda Onix mashinamiz. O'sha klapan установка qilyapti. Hammasi full запчасть lar, original запчасть larni установка qilinyapti. Ko'rib turganingizdek, mana sifatli qilib, garantiyalar bilan, eng yaxshi запчасть lardan установка qilyapmiz. Eng ko'p запчасть lardan. Mayli, eng yaxshi запчасть lardan. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqa qilish mumkin. Sifatli qo'yib beramiz. Alo. Yevropa gazda ish avjida. Обед dan keyin bo'lsa ham ishimiz yonyapti. Bu tarafda Cobalt 3 поколение Jizzaxdan kelgan akamizga установка qilib, kompyuter xizmatlarini qilib beryapmiz. Bu tarafda Onix регулировка ishlari olib borilyapti. Bu tarafda To'rtni Toshkentda ishlari qo'yyapti. Havo Labo Samarqanddan. Bu esa M6 qo'shib bittalik klapan установка. Hammasi original запчасть lar bilan sifatli qilib bo'lmasa. Hammasi 32 ga 4. Hozir mana sifatli qo'yyapti. Labo mashinamiz. Ko'rib turganingizdek, mana buzib teshmay oldi. Atrofni mayda reduktorlar bilan, hujjatlar bilan tushib qo'yib beryapmiz. Bu tarafda kamida uchinchi поколение ham установка qilib, kompyuter ishlari, programma ishlari, пульт заводящий, bagaj knopka, tabloda ko'rsatgan hujjatlar hammasini qilib beryapmiz. Labo Samarqanddan, Amerika, Jizzax, xullas 12 ta viloyatdan Yevropa gazda ish avjida. Kerak bo'lsa, Yevrogazga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqa sifatli chiroyli qo'yib beramiz. Yevrogaz har doim bir qadam oldinda. Bizni manzilimiz kelishingizda, Jizzaxdan kelishingizda yo'l bo'yida, Toshkentga kelishga birinchi mumkin emas, keyin mumkin qayrilganda bitta Yevropa gaz, bitta katta to'rtta bitish bor, o'sha hududda. Shular bilan kamdan kam bo'ladi. Shunga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqa qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum, Yevropa gaz obunachilari, kuningiz fayzli, barakali bo'lsin. Biz ishni boshlab olganmiz. Yevropa gazda har doim ish avjida. Har kuni deyarli klientlarimiz ko'p. O'zi sifatli metan установка qo'ysangiz, har qanday klientlar keladi. Birinchi o'rinda Trekker mashinamiz. Trekker turbina motor bo'ladi. Deyarli kuniga bizga Trekker keladi. Turbina motorimizga eng yaxshi запчасть lar, original запчасть lar bilan qo'yib beryapmiz. Reduktorimiz итальянский AT 09 Nordic reduktori, italyaniki. Haqiqatdan original, o'zini shtrix kodlari bor, mana ko'rishingiz mumkin. Hech qanaqasi maxsus флагман shlang, original xomutlari bilan qo'yib berganmiz. Mana bu tarafda ham bir marta ishlatgan filtrlar, original xomutlar, Royal farsunka italyaniki, originali. Зажим suv joylarini olganimizni ko'rishingiz mumkin. Miyamiz o'sha mashhur Avansi 32 4 miyalar bilan установка qilyapti. Suv joyini pechka tarafdan olganmiz, mana ko'rganingizdek. Аккуратно qilib, original запчасть larni sifatli qilib установка qilib berdik. Matiz mashinamiz, 65 talik metan установка qilganmiz. Yangi balonlar bilan, полуborт kranlar bilan, original запчасть lar bilan chiroyli qilib, sifatli qilib qo'yib berdik. Mashinamiz tayyor. Bilan bitta gazini hozir orqasini chiroyli, sifatli qilib установка qilib beramiz. Bu tarafda Cobalt mashinamiz. Cobalt mashinamizga esa 90 talik balon, sifatli qilib, original yaxshi запчасть larni sotib установка qilib beryapmiz. Cobalt mashinamiz original запчасть lar bilan miyamiz o'sha mashhur plastik 24 ga 4 miyalar bilan sifatli qilib установка qilib beryapmiz. Bu Prado mashinamizga esa eng ko'p запчасть lar to'rtinchi Shunchaga to'yga borasizmi? запчасть lar bilan Ha, ayol farsunka Bahrom to'yi. original запчасть lar bilan Buxon o'rtog'imiz ukasi. original запчасть lar bilan qo'yib beryapmiz, tagi miyalar bilan. Orqa qismiga keladigan 73talik balon qo'yilyapti mashinamizga, sifatli установка beryapmiz. Jiguli mashinamizga esa 80talik balon установка qilinyapti. Hatto Jigulimizga ham qo'yib berib, 80talik balonlar bilan sifatli qilib. Bu tarafda 12 mashinamiz, 65ta silindr balon lar bilan sifatli qilib propan установка qilinyapti. Hammasi original запчасть lar bilan, full запчасть lar bilan установка qo'yib beryapmiz. 12 turbina motor, итальянский AT 09 Nordic reduktori, итальянский Royal farsunka, miyamiz esa o'sha mashhur Avans. Avansi 32 4, eng zo'ri MS 32 4. Original запчасть lar, original shlanglar, hech qanday uchun sifatli qilib установка qilinyapti. Bu tarafda Cobalt Samarqanddan, Jiguli Toshkentdan, Yangiyo'ldan kelyapti. Bizga turbinada ishimiz avjida. Bizning manzil, ko'pchilik manzilini so'raydi. Bizning manzil Sirdaryo viloyati, Guliston shahrida. Ya'ni shu Gulistonga kelishni, Toshkentdan kelganingizda Uzgaz yo'lishini o'ngga burilganingizda birinchi Mumkin развод, Mumkin развод dan qayrilganingizda, ana shu yerda Mumkin развод dan qayrilganingizda ana shu yerda shuni kiradigan, shuni kirgan yerda kirganingizda "Yevropa gaz" deb yozib qo'ygan bitta o'zi. Bunaqa sifatli metan va propan o'rnatmoqchi bo'lsangiz, bemalol bizga aloqa chiqing. Har qanday mashinalarga sifatli qilib kelishtirib qo'yib beramiz. Yevrogaz har doim bir qadam oldinda. Sizlar bilan Ulug'bek bo'ldi. Bu videoni metan va propan qo'ymoqchi bo'lgan akalarga tez tez jo'natib qo'yamiz. Salomatlar, sog' bo'lsa, kimga shunaqa sifatli xizmatlar bo'lsa, kamdan kam xizmatda.